Bismillahirrahmanirrahim. Abbasiler davrida taqriban 179 hijriy sanada Bag'dodda yashab o'tgan ulug' zotlardan biri, avliyoullohlardan biri bo'lgan, ismlari asli Bishr ibn Haris, ibn Abdurrahmon, ibn Ato, ibn Hilal, ibn Mahon ekanlar. Bu zot Bishrul Xofi rahmatullohi alayhidir. Juda ham o'zlarini mana shu Bishrul Xofi degan nomlari bilan mashhur bo'lgan. Xofi degani azizlar aslida yalang oyoq degan ma'noni bildiradi. Bu zot to'g'risida turli qissalar, turli hikoyalar bor. Nihoyatda taqvodor bo'lganligini aytadilar. Ammo mana shu yo'lga kirishlikdan, avliyoullohlik darajasiga, zohidlik darajasiga chiqishlikdan oldin ancha dunyoda ko'p fujur orasida edi ekanlar. Uylari qasr, juda ham chiroyli, boy badavlat yashar ekanlar. Kunlardan bir kuni darvozasi taqillab qopti. Ichkaridan bir xizmatkorlar chiqibdi. Tashqarida turgan bir mo'ysafid odam bu uyni egasi xurmi yoki qulmi debdi. Odatda qul bo'lmagan odamni xur deyiladi, ya'ni erkinmi degan ma'noda. Haligi xizmatkor hayron bo'lib, nima deyapsan, aqlingni yedingmi? Albatta bu odam xurda dedi. Ha, to'g'ri aytasan, qul bo'lganda bunday yashamasdi deb burilib ketibdi. Xizmatkor hayron bo'lib ichkariga kirgan ekan, ichkaridan yugurib chiqqan Bishrul Xofi rahmatullohi alayhi xizmatkorga qarab, kim keldi dedi. Bir darvesh keldi, sizni xurmi yoki qulmi deb so'radi. Men unga albatta xur dedim. U esa to'g'ri xurligi ko'rinib turibdi, qul bo'lganda bunday yashamas deb ketdi dedi. Bu gapdan qattiq ta'sirlanib ketgan Bishrul Xofi haligi odamni orqasidan yugurdi. Shoshilishda oyog'iga kiymasdan yalangoyoq yugurgan ekan. Yugurib borib bir joyda topib haligi odam to'xtatib, siz meni uyimga keldingizmi hozir? Ha. Hozir shu gaplarni siz gapirdingizmi? Mani qulmi, xurmi deb so'radingizmi? Ha, shunday. Nega bunday dedingiz? Agar sen Allohning quli bo'lganingda, Allohning qulchiligini joyiga qo'ygan bo'larding. Senda qullik alomatini ko'rmayapman dedi. Shundan ta'sirlangan Bishrul Xofi shu yerda o'zida tavba qildi. Yig'lab turib ibodat yo'liga, zohidlik yo'liga kirgan ekan. Mana shu paytda yalang oyoq turganligi uchun qaytib oyoqlariga kiymagan ekan. Odamlar nega oyog'ingizga kiymaysiz deganlarida u kishi javob berib aytar ekanki, men mana shu ishlarni qaytib qilmaslikka, Alloh meni gunohimni kechirsa umrim oxirigacha mana shunday ma'siyatga berilmaslikka Allohga va'da qilib, suluh tuzib tavba qilganimda men yalang oyoq holda edim. Shuning uchun ham men endi oyog'imga kiymayman degan ekanlar. Keyinchalik shu darajada avliyolik darajasiga yetdiki, tarixchilarning aytishiga qaraganda Bishrul Xofi yashagan shaharda hayvonlar Bishrul Xofi yalangoy yuribdi ezib olmasin deb ko'chaga najos tashlamas ekanlar. Mana shunday bo'lar ekan. Bu hammasi Allohga chin yurakdan tavba qilishlikda edi azizlar. Biz ham Allohga mana shunday tavba qilishimiz kerak. Alloh taolo bizni gunohlarimizni kechirguvchi zot. Dunyoda har qanday odam bolasi borki u xato qiluvchidir. Va mana shu xato qiluvchilarning ichida eng yaxshilari tavba qiluvchilardir. Alloh hammamizga mana shunday tavbalarni nasib qilsin.